لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وشفاء. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. İlahi Parvardigara, cemaat bilan o'qigan namozlarimizni, xatm Qur'onlarimizni dargohingga qabul eyle. Kalomin nurin bilan Parvardigara qalblarimizni munavvar eyle, gunohlarimizni mag'fur eyle. İlahi Parvardigara hosil bo'lgan savoblardan hammalarimizdan o'tgan umidvorlarimiz, mehribon ota-onalarimiz, bu joylarda ustoz bo'lib o'tgan barcha ustoz domlalarimiz, Absalomjon domlamiz, Yorqinjon qori domlamiz, barcha azizlarimiz, barcha umidvorlarimiz, kalima go'ylarimizni Parvardigor olam bahramand eyle. Qabrlarini munavvar, oxiratdagi maqomlarini baland eyle. Qori domlalarimizga o'zing kuch-quvvat, g'ayrat ato eyle. O'zing hifz-i himoyangda saqla. Farzandlarimizdan ahli Qur'onlar, diningga, shariatingga amal qiladigan solih bandalarni Parvardigor bardavom eyle. Jamoatlarimizga barakotlar ato eyle. Yoshlari tabarruk otaxonlarimiz, oqsoqollarimizni duolarining barakotidan el yurtlarimizga, xonadonlarimizga barakotlar ber. Balo qazo ofatlardan o'zing saqla. Hammalarimizni yaxshilikda jamla. Ramazon oylarini Parvardigor odob axloq bilan o'zingning rizolingga muvofiq o'tkazmoqligimizni o'zing nasib ro'za ayla. Uzoq yaqindan keyin aziz mehmonlarimiz barchalarni Parvardigor qadamlariga ajr hasanotlar ato ayla. Jumla bemorlarimizga, masjidlarimizda xizmat turgan Ilhomjon qori ukamiz ozgina bemor o'tiriblar ekan. Boshqa azizlarimizda ham bemorlar bor ekan. İlahi Parvardigora hammalariga o'zing shifo komillik, shifo ojillik ato ayla. Muborak umra safarida yurgan birodarlarimiz bor ekan. Hammalarini duolarini barakotidan, ularning duolaridan bizlarga ham nasibalar ato ayla. Umraga boraman deb turganlar, bormaganlarni Parvardigora nasibalarini qo'sh. Hammalarimizni yaxshilikda jamla. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barakallohu taqabbalallohu minna va minkum. Va alaykum. Maşallah, maşallah. Ada outdoor bikinan. Bo'lajak qori, Alloh xolasa inshaalloh. Mana Abdurov qori inshaalloh. Qayerda nima? Dursa ekan. Böyle şans so'rayapman.